Xudo xohlasa, Surxondaryonikini yuklab qo'yyapmiz. Va'da. Aytilgan va'dadan kechikmasdan yo'lga chiqyapti. Mana uchtasini, uchta Surxondaryo chiqazaveryapmiz. Orlar xor o'ldilar mana. Hop. Endi Xudo xohlasa, bu yoqda Buvaydaniki, Qarshiniki bor, Buxoroniki bor. Bularni ham chiqazib yuborsak, hozircha Surxondaryoni chiqazib yuborib, u yernikini o'rnatib turamiz. Qolgan ishlarimizni ham tezlashtirib, aytilgan kunda o'rnatib berishga harakat qilamiz. Qo'qondagi akamiznikini o'lchab keladigan, Xudo xohlasa, u yerga ham o'lchab kelamiz. Buvaydanikini o'rnatib. Kimga shunaqa avtomatika darvoza xizmati kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, shinam, sifatli, chiroyli qilib bitkazib beramiz.